payg'ambar chiqmagan ayol zotidan. Bu gapni har bitta mo'min biladi. Lekin bir haqiqat hammaga ayon, payg'ambarni tuqqan ayol bo'ladi. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizning asosiy maqsadi oqila, o'qimish bilmish, har ishning ustasidan keladigan mehnatkash qizlarimizni tonish va tanitish. Hammani o'ziga hayron qoldirgan urf-u odatlarimiz va qo'l ishlarimizni mana shu go'zal opa-singillarimiz orqali dunyoga tanishtish. Shunday ekan, siz qadrli ko'ruvchilarimizning bizga qiladigan yordam va dastaklaringiz doirasida bu ishning ustasidan oliy kayfiyatda chiqa olamiz degan umiddamiz. Oldingi bir dasturimizda chiroyli qolinlarimiz haqida aytib bergandik. Uning sotishi tushib, hattoki to'qilishi ham Afg'onistonda ortiq qilinmay, qo'shni o'lkalarda qilinib va u o'lkalarning otiga sotilayotganligini aytdik. Bu haqda hurmatli Shafiqe yolchi Afg'oniston Fa'ooliyatlari viloyatining Wulisi millat vakili qisqa ma'lumot berganlar. Keling birga eshitaylik. Afg'onistonda yashaydigan ayollar, ayniqsa turkman va o'zbek xotin-qizlari ko'proq hunarli barmoqlari bilan chiroyli qolin to'qib Afg'oniston mardumiga va tashqi o'lkalarda arza qilar edilar. Va bu qolinlar o'yini chiroylikka chiroy qo'shar edi. Juda ham kayfiyat lihozidan yaxshi edi. Ammo ta'assuf bilan aytish kerakki, hol shu Afg'oniston qolini unchalik rivoji yo'q. Ya'ni na tanho Afg'onistonda, balki tashqi o'lkalarda ham uncha arza qilinmaydi va bozori yo'q. Buni o'rnini Pokistonda to'qiladigan cho'prang qolinlari ki u xoli az turli tuman kasalliklardan emas, ya'ni u qolin voqean sihatga, insonga ko'proq zarar yetishtiradi. O'sha cho'prang qolinlarni ko'proq rivojlantirgan va yana ham boshqa tashqi o'lkalardan, Turkiyadan bilxusus turkiy qolinlarni Afg'onistonda keltiradilar ki ular unchalik Afg'onistonda to'qiladigan qolinlardan ko'ra kayfiyatli emas va uncha ham chiroyli emas. Ya'ni Afg'onistonda sotiladigan va Afg'onistonda to'qiladigan to'qmalar juda ham kayfiyat lihozidan va chiroyli lihozidan juda ham yaxshi qolinadi ki mutaasifona shu vaqt na tanho Afg'onistondagi to'qma to'qiydigan ayollarga xisora yetishtirdi, balki o'sha qolin sotadigan tujorlarimizga ham bu zarar yetishtirganki, ya'ni ularni Afg'onistonda bo'ladigan ishlar, qo'l san'atlari unchalik bozori yo'q yo oidga ega emas. Oila hayotida ayollarning eng muhim ishi onalik va oilasini boshqarish deb tushuniladi. Albatta ki to'g'ri. Lekin yolg'iz ayollarning emas, balki erkaklarning ham muhim vazifasi shu. Oila degani hayotdagi barcha masalalarni saniki maniki demasdan o'rtoqlashgandagina tashkil topadi. Demak, ayollar faqatgina oilasiga emas, balki jamoasiga, xalqiga, vataniga ham xizmat qilishga qodir. Shunday ekan, ayollarning o'ngini to'smasdan, ularning qo'llaridan kelgan ishlarni qilishlariga yordam berish va ularning tashviq qilish kerak bo'ladi. Xo'sh, biz ham hozir mana shunday yaxshi faoliyatlarni qilib, kam yoshda ancha ishning ustasidan chiqqan mehmonimizni sizlar bilan tanishtiramiz. Xo'p, qadrli Oltoy TV tomoshabinlari, men hozir sizlarni qadrli mehmonim bilan tanishtiraman. Mehmonim Shekeybojon. Faqatgina shunchasini aytaman, qolganini o'zlari tanishtiradilar. Xo'p, Shekeybojon, biz siz kabi faol, mehnatkash singillarimizni ko'proq tanishni istaymiz. Shu uchun siz o'zingizni bizlarga, qadrli Oltoy TV ko'ruvchilariga tanishtirib berasizmi? O'zingiz haqingizda biroz aytib berasizmi? O'qishlaringiz qayerda bo'lgan? Hozir nimalar qilmoqdasiz? Assalomu alaykum. Birinchidan sizga va Oltoy televizion ko'ruvchilariga hurmatlarimni taqdim qilaman.
من شکیبا طوفان 2011 yiliga liseyi bitirdikten keyin Jazjon bilim yurtining injiniring texnoloji kimyoviy bo'limida qazandim. Iqtisod bo'limiga ko'proq aloqam bo'lgani uchun Amir Alisher Navoiy bilim yurtida iqtisod bo'limini ham ayni zamonda o'qidim. 2015 yilida iqtisod bo'limidan forig' bo'lgandan keyin Amir Alisher Navoiy bilim yurtida o'qituvchi sifatida tanlandim. Undan keyin 2017 yilida Turkiya burslarini qazanib, Gaziantep bilim yurtida iqtisod bo'limini lisans usti davramni o'qimoqqa boshlab, 2019 yilida lisans usti davramni bitirdim. Shu hozir esa Afg'onistonda baynalmilaliy himoya atfol otli bir daftarda muavin moliy sifatida ishlayman. Hamda Barlos bilim yurtida iqtisod bo'limida tadris qilaman. Xo'p, Shekibajon, sizni haqingizga eshitgandan keyin qanchalar hadafmand bo'lganligingizni anglab oldik. Sizni kelajak hadafingiz nimada? Xo'p, tabiiy har insonning hayotda belli bir hadafi bor. U hadafi orqali ilmiy, ijtimoiy, o'zal hayotini olg'a olib boradi. Shuningdek, men ham iqtisod bo'limida ilmimning va bilimimning yuksaltirib kelishim va Afg'onistonning iqtisodiy vaziyatda bo'lgan kamchiliklarni belgilab, oz ham bo'lsa ularga munosib chora va tadbirlar topish, ya'ni buyuk hadaflarimdan biridir. Shekibajon, siz bir ustoz sifatida kam yoshingizdan bu ustozlik maslakiga boshlagansiz. Sizning nazaringizda Afg'onistonning ta'limiy tizimi va yoki ta'lim sistemi qanday vaziyatga hozir? Rahmat iltifotingiz Munirajon. Afg'onistonning ta'lim tizimi eskiga ko'ra hol hozir ravnaq topgan, ammo tavsiya topgan kishvarlarning safiga kela olgani yo'q. Buning asosiy sabablaridan biri 40 yillik davomli urushlar desak mubolag'a bo'lmaydi. Shu asosdan bu qattiq vaziyat bilim sohasida ham beta'sir emas. To'g'ri. Mana Shekibajon, siz Turkiyaga ham kelib o'qib ketgansiz. Mana bu yerdagi vaziyatni ko'rdingiz, bu yerdagi ta'lim tizimini ham ko'rdingiz, bu yerdagi shogirdlarni ham ko'rdingiz. Bu yerdagi shogirdlarni ham ko'rdingiz. Xo'p, siz Turkiyaga o'qish jarayoningizda biron bir narsa sizga yoqdimi? Masalan, siz bir ustoz sifatida mana shu narsa menga juda ham ma'qul tushdi, shuni ketib o'z shogirdlarimga ham o'rgatishim kerak, mana shu sistemni men Afg'onistondagi o'quvlarga ham oliygohlarga keltirishim kerak deb tushundingizmi? Masalan, Afg'onistonda kitob o'qish kulturi yo'q. Mana Turkiyada kitob o'qish kulturi degan bir narsa bor. Yetarlicha emas, lekin hech bo'lmasa o'qib turadilar kitob. Mana shu narsa Afg'onistonga yo'q. Mana shunga o'xshagan biron bir narsa qilmoqchi bo'ldik, bunyodiy biron narsa qilmoqchi bo'ldingizmi u yerga ham? Rahmat. Tabiiy Afg'onistonning ta'lim tizimi Turkiyaga ko'ra farqli. Ya'ni Turkiyaning ta'lim tizimi yo sistemi yuqori darajada. Chunki iqtisodiy vaziyatdan, ya'ni texnologiya ko'p yaxshi ravnaq topgan, iqtisodiy vaziyatlari yaxshi uchun davlat tarafdan yoshlarga yaxshi imkonlar yaratilgan va yoshlar qila oladiki, ya'ni u fursatlardan, imkonlardan yaxshi qo'llansalar. Ammo Afg'onistonda boyvaziki iqtisodiy kamchiliklar bor, texnologiyaga ko'pincha yoshlarimiz dastlaslik topa olganlari yo'q shu hozirgacha. Ammo yana ham yoshlarimiz yaxshi zo'r ma'naviyatlarga ega. Lekin davlat tarafdan hech qanday bir yoshlarimiz himoyat bo'lib kelgani yo'q. Ya'ni himoyat bo'lmaydilar. Yana ham yoshlarimiz talashlanib kelmoqdalar bilim sohasida albatta. Turkiyada menga yoqqan aytib o'tganingizdek kitob o'qish farhangi ko'p yaxshi bir
جایی بار یعنی ترکیه. tabii. Ammo Afg'onistonda ham kitob o'qish farhangi bor, oz lekin ko'p menga yoqarli bo'lgan edi kitob o'qish farhangi. Masalan, o'qituvchilar arasida, o'quvchilar arasida tahlil bo'lardi kitoblar. Shuningdek, men ham olgan tajribalarimdan birga ko'p bo'lmasa oz shaklda istifoda qilib turardim. Tashviq qilamanki, bu farhangdan ya'ni qo'llansalar, ya'ni kitob o'qish farhangini rivoj bersalar. Shekibbajon, sizni bu kam yoshda bu qilgan faoliyatlaringiz yoshlar uchun, boshqa afg'onistonlik qizlar uchun maxsusan juda ham muhim, chunki ular sizdan ilhom olib, o'z oyoqlariga turishni o'rganadilar, jasorat topadilar, farqli faoliyat qilishga tashviq qilgan bo'lasiz ularni. Xo'p, Shekibbajon, sizni mana shu kam yoshingizda shuncha faoliyat qilishingizga nima sabab bo'lgan va yoki sizni o'sha o'z hadafingizni ketidan ketishingizga mana shu jasoratni qanday qilib o'zingizga bergansiz? Buning asosiy sababi nima? Ya'ni kattakon dastakchingiz nima sizni? Rahmat, salomat bo'ling. Birinchidan aytmoqimiz lozimki, Afg'onistonning kelajagi bilimli yoshlarimizga bog'liq. Ya'ni bilimli yoshlarimiz vatanning porloq qiluvchisidir. Shu asosdan buyuklarimiz aytgandek, izlagan imkon topadi. Ya'ni har qanday to'siqlarga tan bermay, qo'rqmasdan jasorat qilib, bilimni yuksaltirish uchun talashlanib kelganman. Hamda aytib o'tmog'im lozimki, Afg'onistonda sharoitda ayollar uchun bilim sohasida biroz sharoitlar qiyin. Ammo javonlarga tavsiya qilamanki, hech bir qanday to'siqlarga tan bermay, qo'rqmasdan jasorat qilib bilimlarini yuksaltirsinlar. Chunki Afg'oniston bilib turganingizdek, shu hozir ham bir qattiq vaziyatga, har tomonlama, ya'ni qattiq vaziyatga qaror topgan. Bu yoshlarimizga ehtiyoji bor. Ya'ni qo'rqmasdan jasorat bilan har qanday to'siqlarni to'g'risida mujodala qilishlarini tavsiya qilaman. Shekibbajon, mana o'zingiz ham aytganingizdek, Afg'onistonning shu qattiq sharoitida qizlarning dashga chiqishi, ish qilishi juda ham qiyin bo'lib qolgan. Nafaqatki qizlarning, balki erkaklar uchun ham qiyin, chunki mana o'qigan, bilgan yoshlarimizni jonlari xatarga, o'qillar, oliygohlar, maktablar, kurslar bo'lsin, hammasiga ham mana vaziyatlar yaxshi ko'rinmayapti. Xo'p, mana shu vaziyatga xotin qizlarimizning faoliyatlari qanday, o'qishlari va yoki mana Afg'onistonning xotin qizlari chebarlik bilan va yoki ishbilarmonlik bilan juda ham mashhurlar. Qo'l ishlari degan narsa juda ham muhim edi Afg'onistonning qizlari va xotinlari uchun. Hozir qizlarimiz qanday mana shu qo'l ishlaridan qilmoqdalarmi yoki qolin bizning eng muhim tavlidlarimizdan birisi edi, dunyo bo'ylab mashhur bir tavlidimizdir. Xo'p, bu xususlarda qizlarimizning faoliyatlari qanday? Rahmat sizga Munirajon. Xotin-qizlar Afg'onistonda erkaklar kabi iqtisodiy ozodlikka unchalikcha ega emas. Bundan boshqa bizning millatimiz san'at sohasida ko'pincha hunarlarga ega. Ammo bu hunarlar uchun davlat tarafidan hech qanday bir davlatiy nihod qurilib himoyat bo'lmagan. Faqatgina bu hunarlar oilalar va ijtimo o'rtasida qo'ldan qo'lga tushib kelmoqda biz. Siz nima deb o'ylaysiz? Afg'onistonlik xotin-qizlar istaklari nimalar istaydi va yo siz bir afg'onistonlik ayol sifatida u yerdagi xotinlarning asosiy qiyinchiliklarini siz yaxshiroq bilasiz. Shu uchun bu qiyinchiliklarning halli uchun nimalar istamoqdasiz? Rahmat. Birinchidan butun o'lkadoshlarimiz, ya'ni faqat ayollar emas, Afg'onistonda amniyatdan ko'pinchalar xavotirlanadilar. Bundan boshqa qiyinchiliklarni aytib o'tdik. Ayollar uchun biroz qiyinchiliklar bor. Tashqariga chiqib ishlamog'i uchun va yo ham ozod bir shug'ulga masruf bo'lmoqlari uchun qiyinchiliklar bor. Ammo jasur ayollarimiz ham ko'p. Shunday sharoitga ham jasorat bilan ijtimo o'rtasiga kirib faoliyat qilib kelmoqdalar. Davlat tarafidan himoyat bo'lishlarini istayman.
خب شکیبا جان sizga kattakon rahmat. Mana shuncha mashg'uliyatlaringiz orasida bizga vaqt ayirganingiz uchun sizga ulkan omadlar tilayman. Umid qilamanki siz va siz kabi singillarimiz har doim muvaffaq bo'lib, qadlari ustuvor bo'lib yursin. Munirajon, sizdan ham katta rahmat. Yoshlarimizni fikrlarini dunyo bo'yicha poylashmoq uchun yaxshi bir iqdom qilgansizlar. Sizlarga ham buyuk yutuqlar istayman. Xush qadrli ko'ruvchilar va aziz opa-singillar. Bugungi dasturimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Dasturimizning boshida aytganimdek, sizlarning yordamlaringiz, fikr mulohazalaringizni har doim kutamiz. Bizning yaxshi kayfiyatda dasturlarimizni olg'a olib borishimiz uchun sizlarning fikr va mulohazalaringiz, tashviq va targ'iblaringiz asosiy shart azizlar. Yaxshi qoling.